Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz hamshaharlarim, aziz yurtdoshlarim, hamiyatlarim. Barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Allohning rahmati va barakati bo'lsin. Aziz obunachilarim va nihoyat uy sharoitida ekonom variant hojatxona tualet qurish mavzusi bo'yicha oxirgi videomni olayapman. Bu yakuniy video hisoblanadi. Mana shu oxirgi yakuniy video hisoblanadi. Inshaalloh bu mavzu yopiladi bundan keyin. Bajarilgan ishlarni sizlarga ko'rsataman inshaalloh hozir. Mana aziz obunachilarim, tugallangan hojatxonani tualetni tashqi ko'rinishi. Bu hojatxonani shu yamasini kovlagandan shu chiqqan tuproqni ortib qolgani, o'sha g'ish quygandan va quyilgan g'ishda o'rgandan tashqari ortib qolgan tuproq ichki tarafiga shuvoq qilindi. To'g'risini aytsam, yerda tuproqi bo'lgani uchun, o'sha ekin-tekinni tuproqi bo'lgani uchun yaxshi shuvoq bo'lmadi, yorilib-yorilib ketdi. Somon bilan bo'lsa ham foydasi yo'q ekan. Oldingi videolarda aytib o'tgandim ham, shu faqat qurilishga buyurilgani sari tuproq ekan. O'shaning uchun shu tavakkal bir ichkarisiga qora tuproqdan, otgan tuproqdan shuvoq ko'rgan edim. Mayda-mayda chiziq bo'lib turib, yorilib-yorilib ketdi, trishina bo'lib. O'shaning uchun tashqi tarafini shuvab o'tirmadim. Tashqi tarafini endi jelatinni xudo xohlasa inshaalloh qumshuvoq qilib yuboramiz, nasib qilsa. Ortib qolgan tuproqlarni mana ko'rib turibsizlar. Shu tualet oldiga, hojatxonaning oldiga bir tekis qilib turib, podvoringni yoyib chiqib, uni bosib trambovka qilib chiqdim. Xudo xohlasa hozir ichki tarafini ham ko'rsataman va orqa tarafini ham ko'rsataman. Mana pardevollari ham o'rilgan. İki tomonini ko'rib turibsizlar, yon va oldi va orqa taraflaridan. Mana aziz obunachilarim ko'rib turibsizlar, pardevolni shivagan paytim trishina bo'lib chiziqchalar tushib yorilib ketdi. Yaxshi shivoq bo'lmadi, o'shaning uchun dalshi shivab o'tirmadim. Shunday qoldirdim, shu o'sha o'rilgan holatdagi ko'rinish holatda qoldirdim. Inshaalloh xudo xohlasa endi bunisida nasib qilsa qumshuvoq qilib yuboriladi, qum bilan sement aralashtirilib chiroyli chiqadi. Ustidan keyin bitta oppoq qilib turib oxir qilib urilib yuborilsa yoki emulsiya chiroyli ochiladi keyin. Aziz obunachilarim, to'g'risini aytsam, eski hojatxonaning eshigini olgan holda o'ziga qaytadan o'rnatib yubordim yangi hojatxonaga. Mana shu polga taxtalarni qo'yqandan keyin ustidan yana bitta qalinroq qilib turib, somonli loy shuvoq qilib yubordim. Baribir trishina bo'ldi, qora tuproq bo'lgani uchun yorilib-yorilib ketdi. Bir kishimcha yaxshi bo'lmadi. Mana devollarini ham shuvaganman, ko'rib turibsizlar ichki devollarini. Mayda-mayda-mayda melki bo'lib turib, trishinalar tushib, yorilib-yorilib ketdi. Bu tom qismi 4 ta strapilla ketdi. Mayda-mayda 4 ta reka ketdi. 9 dona shifer ketdi. Biri 75-ga, biri 25 yillikdagi o'zimiz mahalliy shiferdan ketdi. Mana aziz obunachilarim, qurilgan hojatxonamizda shu tugallangan tualetni shu tashqi tarafdan ko'rinishi, chap yon tomonidan va orqa tarafidan. To'g'risini aytsam, loy shuvoq qilmadim, qora tuproq bo'lgani uchun yorilib-yorilib ketdi. Mana yon tarafdagi pardevollarni o'zini faqat loyini shuvoq qo'ydim chekalariga. Orqasida turgan nimacha teshikcha, u pastdan keladigan shu dimoxlot yomon havo chiqib ketadigan shu teshik uchun mo'ljallangan joy. Mana aziz obunachilarim, ko'rib turibsizlar, bitta